Kir 60% solishsin, osilib qolmasin. Ha, katta одеял lar solmasin. Faqat ustuvor. Jiji bolalarda одеял ni yuvishi mumkin. Kattalar kurtkasini bir dona. Kirdi baratlaymayotgan bo'lsa, eng oz kirmadan bo'lsa, yopadi. Mashinkani suvdan endi tomonga solishadi, yoqishadi. Ha, masalan, смешанный deb yuvadi, yaxshiroq yuvadi смешанный hamma mana programma. Buni смешанный ga qo'ygandan keyin отжим ni bunday 800 qilib olsin. Namroq beradi, lekin mashinka uzoqroq yetish uchun. 800 qilib oladi mana. Bunday отжим ni bunday 800 qilib oladi, start ezmay turib. Интенсивный ni qo'ysa esa yana ham tozaroq qilib yuvib beraman deyapti. Без складок da 3 sekund ezib tursa bunday qo'lida. Dazmol g'ijim qilmay quritib beraman deyapti. Keyin bunday start ezib qo'yishadi. Tushundinglar? Asosi 800 ekanda. 800. Doim 800 qilib qo'yishsin. Да, aha. Пошивной uzoqroq ketadi. Agar og'ir kunlar savol 1400 ishi bo'lmayapsan, quritish bo'lsa, ishdan chiqarishadi. Bir yilda yana kaput bo'ladi. Quritishi ham ana shunaqa bir xilda ketaveradi. O'zi quritib beradi. Shu bir 800 qilib olsa, ichida quritib beradi. Shu. Quritib beradi. O'zi ichida quritib beradi. Aka, buni endi haligi bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Bo'ldi.